Do'stlar, tormoz yo'q mashinaga bilib chiqqanmisizlar? Mana колодка mana yerda yotibdi, mana колодка mana yerda, mana tormoz. Aka, tormoz bitta bosing. Tormoz yo'q umuman. Nimaga yasharib ketdingiz o'zi, aka? Ana u ko'rgan uni. Quyam, qarang. Tormoz yo'q mashina. Mana иномарка ni ko'tiga borasiz. Tormoz, mana bosing. Yo'q, mana tormoz. Umuman, mana to'xtang. Tormoz bosing. O'zi to'xtab oladi unaqa mashinani oldiga borganda, aytacam bu. Dema, o'zi to'xtaydi, urib to'xtaydi. Gap, voy, дух ga ham gap yo'q. Voy, tormoz yo'q mashina minibdilar. Bor, tormoz yo'q. Hozir uzilib ketgan ekan. Man просто bu narsa mana tormoz ushlashini bilmasdim-da. Bu просто temir ekan, nimadir haligi keraksiz narsa ekan deb o'ylanmanda. Bu umuman tormoz narsa ekan, tormoz umuman. Bu bo'lmasa tormoz ishlamas ekan.